Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz abunasi. Ahvollar yaxshimi, yaxshi o'tmasa. Bugungi videomiz, xudo xohlasa, Zapsas bozor, To'namasin bozorini ko'pchilik biladi. Zapsas bozorini so'yni deb qo'ldan deyinsa ko'ramiz, nav bor, nav yo'q, pullari haqida video oldinda bir lak bosib, videomizga lak bosib, kommentariyada fikrlaringizni yozib qalin. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, video davomida ko'raverasiz. 2025 yil 27 aprel bugun. 7D evakor poliklarimiz. Bular Damazniki bo'ladi. Bahasi 250 ming so'mdan. Konkret narsa bo'ladi. Cobalt 7D'larimiz bahasi 250 ming so'mdan. Mana bular zakon narsa. Keyin bu yerga qo'yib o'tiradiganlar 25 ming so'mdan, taksi plafonlar 80 ming so'm. Сиденья накидка lar 40 ming so'mdan. Qopqoqlar hammasi 120 ming so'mdan. Qopqoqlar общий hammasi daparakilar 150, 130, pastdagilar 120 ming so'mdan hammasi. Mana bu orqalari bo'ladi. Oyna suvlar. Hı? Nomer поставка lar 25 ming so'mdan hammasi. Nomer поставка larni. Bu чехол lar standart 20 ming so'mdan. Har xil чехол lar. Takalar 50 ming so'mdan. Gerb, uzubi har xil variantlari bor. Tent mashina ustida 130 ming so'mdan. Keyin bagaj poliklarimiz 50 ming so'mdan. Чехол lar hammasi standart 280 ming so'm. Освежитель lar bu tarafdagilar 20 ming so'm, bu tarafdagilar 40 ming so'mdan. Hammasi yandan bayan. Vertolyot, samolyotlar 50 ming so'mdan. Deflektorlar 110 ming so'm. Skorslar yo'q. 80 ming so'mdan beramiz klientlar uchun. Keyin bu yerdagilar 30 ming so'mdan Chevrolet emblemalar hammasi. Deralar 15 ming so'm. Keyin monitorlar hammasi 1 million 200, 1,5 million, 1 million 800 ming so'm har xili chiqadi. Eng qimmatlari 2 milliondan. Cho'tki bahodan beramiz. Do'kon nimani ham aytib o'ting. Do'kon Zapchast bozoridan kirganida chap qo'lda birinchi do'kon, nomer 151 do'kon. Чехол larni hammasi, чехол lar 300 ming so'mdan hammasi turibdi aksiyada. Kelishib arzon bahodan beramiz. Rul чехол lar, nol чехол larimiz ham bor. Kardinal firma, maytafon, hamma narsalar bor. Законный. Telefonda Telefon nomerlarimiz 90lik 719 12 13 ga chiqasizlar. Shu nomer orqali bizlarni topishlaringiz mumkin. Do'konimizda hammamiz bor. Kelsangizlar, o'zlaringiz ko'raverasizlar. Ava. Muratning kanalini aytib kelsangizlar, shu aytilgan baholardan ham qaytib kelishib beramiz. Arzon baholardan. Assalomu alaykum. Bir narsani pullarini nav bor, nav yo'q, bir qator tanishtirib o'ting. Bo'ldi. Yaxshi aytib video olib obunachilarimizga bo'ladi hozir haqiqatida. Prujinlardan boshlaymiz aka. Bo'ladi, bosivering. Nexia, Cobalt, Damas, Matiz hamma mashina prujina bo'yini. Aytib o'ting shu vaziyatni, nav bor. Shu golubkalardan boshlaymiz aka. Bo'ladi, bosivering. Lacetti golubka, Cobalt golubka, Spark, Nexia, Matiz hamma mashinaniki bo'yini. Baholari Lacettilarniki 2 million, keyin Cobaltlarniki ham, Nexia'larniki 1 million, Matizlarniki boy bunda 700 ming so'mdan. Original чистый. Keyin bunda поворотный quloqlar bor Nexia'niki. Bunda 450 ming so'mdan yana. Чистый originallari, chashkalar bor bu yoqda. Cobaltniki, Sparkniki, Nexia 3, yana Tracker, Malibu hammasiniki bor. Keyin bu yoqda O'ng tomon. O'ng tomonda bu yoqda dinamlarimiz bor, bu yoqda Matiz, Cobalt, Gentra hammasina bor. Katalizatorlar, Gentra, Nexia. Keyin bu yoqda motor podushkalar bor, yana Epicaniki bor, Cobaltniki bor, Captiva, yana Nexia'larniki, Matizlarniki yana. Pullar necha so'm? Nexia'larniki har xil 70 dan 100 gacha bor originallari. Keyin bu yoqda Epicaniki bor, bunda 450 ming so'm kelishib beriladi bular ham arzon tip. Bunda bor keyin. Bu ishlatilmadan, hay? Yo'q, hammasi toza. Bu 200 ming so'm. Bunda Cobaltlarniki bor. Bu ham 200 ming. Bu yoqda Captiva'niki bor yana 3.2 motorniki. Bu 250 ming so'm. Keyin bu yoqda yana gitara podushkalari Cobaltni 100 ming so'mdan yana. Keyin bu yoqda granatlar bor yana. Cobalt, hamma mashinaniki bor granatlardan. Best, Nexia, Lacetti, avtomat hammasiniki baholari kelishib beriladi. Cobaltlarniki yana 150 ming so'mdan berib o'tiribmiz originalini. Matizlarniki 140 ming so'mdan. Donslarniki bor, ular ham 140 ming so'm. Spark bor, bu ham 140 ming so'mdan aytib beramiz. Korzinka diskalar keyin. Bu yoqda Nexia, Matiz, Spark, Lacetti, Cobalt hammasiniki bor. Baholarni kelishib beraveramiz, yozsa oxirida nomerini yozib ketamiz. Do'kon nomeri necha? Do'kon nomeri 111-do'kon, bozordan kirgandan keyin o'ng aylanib 3-do'kondan. Telefon nomerini ham aytib o'ting. 91 919 01 11. Optovmi bu ham pullarni hammasi qolib ketmasin-da. Aytavering. Optollar keyin bunda Castrol Edge'lar 530. Bular 500 ming so'mdan, чистый originali. Nol vermasam bor. Lukomonlar bor 530. Bular ham 550 ming so'm kelishib beramiz hammasini, чистый originali. Motor sistema hamda krishka prikladkalar hammasi, remellari, dinam remel, zubchat remel hammasina bor. Motor ходовой optum ber. Gülüşli prikladkalar, amortizatorlar, Lacetti Kaya bor, чистый originallari. Hamma mashinaniki bor. Hamma mashinaniki bor amortizatorlar ham. Любой mashina topiladi, hammasini arzon aytib beramiz. Radiator bachoklar bu yoqda yana Lacetti, Cobalt, Spark, Nexia hammasiniki bor. Kelishib beramiz. Salon filtrlar bu yoqda isli, ko'mirli, ular ham arzon. Islilarini 40 ming so'mdan aytib beramiz. Keyin bu yoqda cho'plar, sharovoylar. Esa hurmatli kanalimiz obunachilari, bugun qisqacha ozroq ko'rsatdim. Shunday video yoqsa kommentariyada yozib qolsangiz ko'proq aylanib ko'rsataman. Esa videomizga like bosin, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Esa bo'ladi, sog' bo'linglar.